fasona ko'rsatuvini bugungi qahramoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavludaxon Asalxo'jayeva poytaxtimizning Qoq markazida joylashgan O'zbek mahallasida istiqomat qilar ekanlar. Aynan mana shu xonadonda, ya'ni mana shu uydan bugun nasib etsa 3ta antiqa bo'lgan eksponatni muzeyga olib ketishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mavluda Asalxo'jayeva kerak edilar. Mavluda Asalxo'jayeva menman. Ya, yaxshimiz bo'ldimi? Biz Toshoyna ko'rsatuvdan, NTT telekanaldan Botirxonman sizning xonadoningizga keluvdik yaxshi niyatda. Eshikni ochsiz? Kelinglar, kelinglar. Rahmat. Vau, zo'r-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Bahoriy. Bahoriy. Bahor mavsumida mana bugun qahramonimiz sizsiz. 3ta sovg'a olib kelganman. Yaxshi niyatda. Omadingiz chopsa, ushbu sovg'alarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Rahmat, rahmat. Keling. Ichkariga. Ichkariga keling. Keling, kiring. Demak, Mavludaxon Asalxo'jayeva mana shu koshxonada istiqomat qiladilar. Juda ham yaxshi. Mavluda opa, bu yer xol. Ha, xol. Yaxshi, turli xil portretlar, rasmlar, bir chekidan tanishtiring. Bu kelinchak kim? Bu kelinchak singlim, eng kichkina singlim, Mohigul. Ha, singlingiz. Bu rasmdagi dadam bilan buvam. Bu nevaralarim. Nechta bo'ldi nabiralar? Mustafa, nabira 3ta. Mustafa. Mustafa Hatice. Keyin qizimdan Madina degan nevaram bor 3ta. Dadam. Yoshliklari. Yoshliklari. Biz sizni singlingizning xonadonida bo'lganimizda ham ko'rganmiz, ular haqida eshitganmiz. Ularni olib qo'ygan bir patifonlari bor edi. Shuni yutib kela olmadik. Afsus, uvimiz jabarordan kelmadi singlingizning xonadonida. Shuning uchun bugun Gulixon Asalxo'jayeva aytdilarki, opamnikida juda ham ko'p eksponatlar, juda ham ko'p tarixiy, qadimiy narsalar bor deganlari uchun ham bugun bo'ldi, bor, bor shu yerda. Keldik. Endi Mavluda opa, mana bu parda haqida juda ham chiroyli rang tanlabsiz. Parda Mohigul singlim ikkalamiz anaqa qildik, tanladik. Juda ham chiroyli chiqibdi. Mana bu bolalar o'yinchog'i meni qiziqtiryapti. Sizning xonadoningizda yosh bola bormi? Buni o'sha Mustafaga olganman. Nabirangizga. Nabiramga. Eng yaxshi ko'rgan o'yinchoqlarni mana shu yerda qo'yadi, kelib o'ynaydi. Har bittasi bitadi. Endi dedi, "Jo'lti olib keldingiz, krasniy, endi qora." Qizil rangli avtomobil bor, ko'k rangli avtomobil bor. Qora jip xohlayaptilar. Endi uni olib kelamiz. Siz mehribon buvijon bo'lib shu yerda o'ynatasiz. O'ynataman. Bo'sh vaqtda. Juda ham yaxshi ko'raman. Vaqt topasiz. Topaman. Yaxshi. Yaxshi. Endi bu yerda to'g'risini aytsam, bizni Toshoyna ko'rsatuv uchun birorta bir tuzuqroq eksponat ko'rmayapman. Ko'rmaysiz bu yerda. Chunki hozir bir piyola choy sizlarga choyim bor. Endi bir pas aylali mana demaymiz u. Choy poylarni ichib, undan keyin sekin ko'rsatamiz. Bo'ldi, gapsiz bo'lsa. Bu yerga ketdik. Bir piyola choy uzatish niyatingiz bor. Bor. Yaxshi niyatda. Yaxshi niyatda. Yaxshi. Umrim bino bo'lib, Mavludaxon Asalxo'jayevaning qo'llaridan ilk marotaba mana choy ichishim. Bu ko'k choymi, qora choymi? Qora. O'zingiz qanaqa choy yaxshi ko'rasiz, xush ko'rasiz? Ko'proq ko'k choy. Sabab? Chunki ko'p chanqayman. Ikkinchidan, choyda o'zi qora choy ham, ko'k choy ham nimayu, hali chanqoqni oladigan ko'k choy. Yaxshi. Bu yer adashmasam oshxona. Oshxona. Shirin mazali taomlar tayyorlaysiz. Tayyorlayman. O'zingiz. Agar menga kerak bo'lsa, hech kimni kirgizmayman, o'zim tayyorlayman. Nabiralaringizga ham aynan mana shu oshxonada nabiraga bo'tqalab pishirib berasiz. Kichkinasiga pishirib beraman. Qarshalar bo'tqa tayyorlab beraman. Mehribon buvijonsiz. Mehribon buvijonman. Mehribon buvijon va mehribon qaynonamisiz yo'q haligi klipdagi qaynonamisiz? Yo'q, mehribonman. Kliptagi doqamas endi u endi rol bitta. Obraz. Obraz. Mavluda opa, choy o'z yo'liga, lekin meni qiziqtirayotgan narsa sizning xonadoningizdan muzey uchun bugun o'yinga qo'yiladigan eksponatlar. Shuna haligi eski narsa kerak, shunaqa narsa bo'lish kerak degan uchun o'ylanib bitta narsa topdim men. Xo'sh, hozir ko'rasiz. Nima bu? Mana. Nima bu Mavluda opa? Bu adashmasam bedana uchun to'rqovoq. Yo'q. Osib qo'yiladi. Yo'q, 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 yo'q. Unaqa emas.
O bosam de yapışım öldürüp koyadı bedene izi. Yok, asırlar diyor bu. Ne bu? Yapıyoruz. Hemen kıynasız ki top top dedim. Yapıyoruz sen bir de kıynayacı. Kardeş mesela bu kartoşki piyaz salıp. Yok. Taptım. Bu kardeş mesela bazardan tuhum op geledi. Tuhumla önce oylaştırıp. Yok. Yütküzü yapsız. Ne bu? Buldum. Şaka. Şimdi yana bitti. Hareket kılayım. Zor eksponat egen. Lekin ben torusu, ben ilk ben orada bir konuşayım ben. Ne mozi bu? O sizge eğitim ben. Hoş. Bu, şu balonu borup, tutup, ana kadar o gendekin solup, şunun içine solup, üye op geledi. Bundan beri 30 yıl aldırları, buna kanasalar bogen. Şimdi anca yıl, 30 yıl anca yıl. Üyümge yenge köçüp gegenimde, dedem akeleri var. Ya balıkka bora diyorsun, her haftada bora. Yakıl köterip geliyordu içinde balığımla. Oy bu ne bu? Menem sizge okşa bu ne? Katta otaptayız bunu desem. Bu şunaka, senge estelik. Şu menden senge estelik olsun deyip. Menge yoktu. Demek ki oyunu koymaktısınız. Tayyorsuz. Tayyor. Saval ilan kılaman, eğer de siz savalge doğru bağlı cevabı ilan kılsanız, bana bu tur sizi konudanızda konadı. Eğer de notoğru cevabı ilan kılsanız, bu eksponat bizden müzeyge ketadı. Oldu. Tayyorsuz. Tayyor mu? Demek, birinci savalını ilan kılaman. Bu narsanın kanatları var, lekin uçmaydı. Ayakları ise yok, ama unga yetib bo'lmaydi. Bo'ldi pa. Demek ki ben bunu variantlı o'ylab chiqsangiz bo'ladi. Bu narsanın kanatları var, lekin uçmaydı. Ayakları yok, lekin unga yetib bo'lmaydi. Bu nima bo'lishi mumkin? Bu mu? Shamol. Shamol. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Xo'sh, yana variant. O'yla. Shamoldan boshqa nima bo'lishi mumkin yana? Şamallı kanatı var mı? İyi kanatı var mı onu? Ha? Doğdun yana bir metedin. Bu narsanın kanatları var. Var. Lekin uçmaydı. He. Ayakları yok. Lekin unga yetib bo'lmaydı. Vay nima u? Nima bo'lishi mumkin? Jonli. Yordam. Yetish qiyin. Kanatı var. Tovuqqa yetib olamiz bir pas. Xo'sh. Yana. Aziz teledomoshabin do'stlar, Mavluda Asalxo'jayeva birinchi savolga qiynalib, hozir ulardan bir antiqa javobni olamiz albatta. Qanoti bor. Qanoti bor, uchmaydi. Oyog'i yo'q. Lekin unga yetib bo'lmaydi. Tirik. Uni tirigi ham bo'ladi, o'ligi ham bo'ladi. Xohlasangiz mana yordam sizga. Oyog'i yo'q, unga yetib bo'lmaydi. Baliq ekan-da bo'lmasa. Nimaga? Uni ham da qo'lchalari bor mana mana. Suzadigan. Oyog'i yo'q. Demek cevabınız? Şu bu. Kararınız kat'i. Kat'i. O'zgartirmaysiz. Yok. Yaxshi. Aziz teletomoshabin do'stlar, bugungi qahramonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavludaxon Asalxo'jayeva. Bizning birinchi savolimizga noto'g'ri javob e'lon qildilar. Nima edi u? Desam xato bo'ladi. Javobingiz to'g'ri. Balık, albatta balık edi, lekin o'zim balık, hozir shu balıkni gapirib turib İstisizlik geldi. Şu balonu istediniz ki. İstedim. Kanatları. Afsuz ki birinci eksponatını biz boya verip koyduk. Lekin hal olduğunda bundan hem kızıkarlı savollarımız var. Ümit kılamız ki bugünkü kahramanımız Nuhanadollardan müzey üçün antiki eksponatlarını alıp getirmiz. Turist etsem benim için değil mi yoktu? Muldup ve haligi balık. Turistigi haligi balık kovak. Tor qovoq bor maxsus bedeni uchun lekin bu baliq qovoqchi ham bo'ladi. To'g'ri. Bu mehmonxona. Ha. Mehmonlarni kutish yaxshi ko'rasiz. Juda ham yaxshi ko'raman. Mana kutishdi. Ayniqsa mana qarindosh urug'larni chaqiramiz, tug'ilgan kunlar qilamiz. O'rtoqlarim chaqiraman, san'atkor o'rtoqlarim chaqiraman. O'zi yaxshi ko'raman. Keyin yana bir narsa, ko'pchilik tomonidan eshitamiz, Mavluda Asalxo'jayeva juda ham jigarjon, juda ham bir oqibatli, nafaqat o'zini o'ylaydi, balki opa-singillari, aka-ukalari, hammasini uyli joyli, bola-chaqali, orzu-havasli. Shunaqa ulardan boshqa kimim bor? Masalan, ularga qilmasak, ularga yordam bermasam. Siz eng kattasisiz. Eng kattasi. Shuning uchun mas'uliyat juda ham katta. Katta. Yaxshi. Mana bu eksponatlar meni qiziqtiryapti. Bu Turkiyadan olib keluvdim. Sham endi. Turkiyadan kelgan. Agar o'chib qolsa sizga. Ha, chiroq o'chganda foydalanasizlar. Qaysi chempionat kubogi bu? Tennisdan, birinchi o'rinda olganman.
Tenisda? Ha, birinchi o'ringa berdi. Stol tenisimi, yo'q, katta tenisda. Kattada. Katta tenisda. Ko'ringlar, ushlab kela oling. Yo, qoyilik, qachon olgansiz? Ichigida rasmim ham bor, meni ichiga kerak, rasm bo'lsa. Ichida hech narsa yo'q-ku. Hazillashyapman bu. Faqat anaqa, chiroyli anaqada. Ko'rishib desam bo'ladi. Tenis bo'yicha? Yo'q. Umuman hech qanday musobaqa. Bu sport turi qaysi bilan shug'ullanasiz ko'proq? Ot sportiga qatnashganman. Endi Mavluda xonim Sabxo'jayevani eng avjiga chiqqan vaqtlari adashmasam. Haligi 20 yil 30 yil oldin, 25 yil. 20 yil oldingi. Buni menchi bilasizmi? Chizdirganman. Maxsus rassomga buyurtma asosida. Juda ham katta rassomga chizdirganman. Qarang, xuddi jonli ko'rinadi. U yoqqa qarasangiz ham, bitta qarasangiz, beqa qarasangiz ham. Sizlarga shuni qo'ydim de endi. Buni? Rasmmi? Rasm. Toshoni ko'rsatuvga. Toshoni. Ikkinchi savolga. Ikkinchi savolga. Yutkazib qo'yishingiz mumkin uni o'rniga mana bu kubokam zo'rmi ekan. Shuni qo'yaman. Shuni qo'yasiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aziz sel tomoshabin do'stlar, zo'r eksponat bo'ladi. Umuman antiqa original. Bu adashmasam qo'lda chizilgan portret. Portret. Yaxshi. Ikkinchi savolni e'lon qilsam bo'ladi. Hozirmi? Hozir. Mayli, qani savol beringchi. Savolingizga javob beraman. Lekin sizga savollar berishga qo'rqayapman, sababi yaxshi fikrlab, juda ham bir yaxshi javoblar qaytaryapsiz. Qani ko'ramiz, nima bo'lar ekan oxiri. Toshoyni ko'rsatuvda ikkinchi savol. Bu narsa haqida gapirishingiz bilan yo'qoladi. Bu nima? Nima ekan yo'qoladi? Gapirishimiz bilan uchib ketdi. Gapirishingiz bilan yo'q. Nima u o'zi bunday nima manaqa yuradigan narsa? Yo'q. Yuradigan narsa emas. Jonli narsa emas. Gapirishim bilan yo'qoladi. Gapirishim bilan yo'qoladi. Juda ham oddiy, juda ham oson mantiqiy savol. Sizga yordam tariqasida shuni e'lon qilishim mumkin bo'ldi. Masalan, mana shu surat haqida hozir gaplashsak, bu narsa yo'qolmaydi. Surat mana joyida turibdi. Lekin men nazarda tutayotgan narsa haqida gapirishingiz bilan yo'qoladi. Agarda javob noto'g'ri e'lon qilsangiz, mana bu surat ham yo'qolishi mumkin. Muzeyga yo'naladi. Nima bo'lishi mumkin? Gapirishim bilan nima yo'qoladi? Gapirishingiz bilan yo'qoladi. Gapirdim. Yo'qoladi. Gapirdingiz, yo'qoldi. Bu narsa haqida ko'proq ayollar gaplashishadi. Gapirishim bilan nima yo'qolar ekan? G'iybatmi? G'iybat qilmaydi. Loqanasi yo'qolib ketmaydi-ku. Gapirishim bilan yo'qoladi. Mish-mish bor masalan deylik. Shov-shuv bor masalan. Yana nimalar bor? Rasm yo'qoladiganga o'xshaydi bolada. Aslida, past to'xtay, to'xtating. O'ylab olay. Xo'sh, o'ylay. Necha yil bo'ldi o'zi bu rasmga? 20 yil. 20 yildan oshdi. Oshdi. Qo'yib. Mana gapirsam yo'qoladi. Nima qilib gapirsangiz yo'qoladi? Yo'qol desam yo'qol. Ayollar nima ko'proq ishlatadi? Ko'proq nimani gaplashishadi ayollar? Shundan kelib chiqing. Kimga gaplashadi? O'zlari o'zaro gaplashayotganlar. O'zaro gaplashadi. Nima deb gaplashadi? Bilmadim buni. Siz bilan nima haqida ko'proq gaplashasiz? Masalan, Guli. Guli bilanmi? San'at to'g'risida, boshqa to'g'risida, boshqa narsa. Gaplashamiz. Oddiy, hali yaxshimisan, tinchmisan, xayr, bo'ldi. Boshqa aytadigan gapingiz yo'q ularga. Gapda shu, gapirishim bilan gap yo'qoladi. Sizdan aniq va qat'iy javob kutaman. Portret. Yordam. Nima yana yordam? Masalan, hech kimga aytmagan gaplaringizni Guliga aytasizmi? Singlingiz bo'lgani uchun aytmaysizmi? Sirmi? Gapirishim bilan yo'q. Sir aytmayman unga men. Xullas, Mavluda Asalxo'jayevaning qat'iy javoblari. Bu gapirishingiz bilan yo'qoladigan narsa nima? Gapirishim bilan yo'qoladigan narsa? Bu? Voy, nima yo'qoladi, men tushunmayapman hozir. Va siz juda ham ko'p hozir variantlarni o'ylab chiqdingiz, birorta bir variant tanlashingiz kerak. Ko'rsatuvimizni o'zgartirish qonun qoidasi bor. Demak, oxirgi javob variantingiz bu? Salom. Yo'q. Demak, Mavluda Asalxo'jayevaning fikrlaricha, ikkinchi savolga niyatmi? Yo'q. Niyat. U emasa. Qaysi biri mana niyat? Shoshuv dedik, g'iybat, mish-mish va yana sir dedingiz. Sir. Juda ham ko'p variantlarni o'ylab chiqdingiz, lekin mana shu variantlar orasida to'g'ri javob bor. Ha. Bu qaysi biri?
Bir 5-6 variant tanladınız. Niyat. Niyat. Bo'l, javobingizni o'zgartirmaysiz. Yo'q. Javobingiz qat'iy. Qat'iy. Kelishdik. Aziz teletomoshabin do'stlar, bugungi qahramonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavludaxon Asalxo'jayeva Toshoyni ko'rsatuvining 2-chi savoliga noto'g'ri javob e'lon qildilar va mana bu portret bizni muzeyga yo'naladigan bo'ldi. Sababi bu to'g'ri javob sir edi. Sababi sir e'lon, men sizga sirni oshkor qilsam sir yo'qoladimi? Yo'qoladi. Siz o'zingiz niyat, shoshu, alo, salom. Bugun mana bu portret yo'qoladi dedim. Bo'ldi. Rozisiz? Roziman. Aziz teletomoshabin do'stlar, bugundan e'tiboran Mavludaxon Asalxo'jayevaga tegishli bo'lgan ularni bolaligini, yoshligini eslatadigan mana shu portret bizni muzeyga yo'l oladigan bo'ldi. Mavluda opa, bu yer qaysi xona? Bu yer adashmasam, bu kichkinagina bir muzey. Yo'q, buni bu yerda biz har doim ansamblim bilan birgalikda yangi qo'shiqlar ijod qilamiz. Sozandalaringiz bilan, demak, repetitsiya qiladigan joy. Joy. Repetitsion zal. Zali. Yaxshi. Soz, tabla, skripka, garmon. Guruhingizda, guruhingiz a'zolarida skripkachini taniyman. Soz okes chalarlar, okes, Jamol aka. Tablachi ham o'ziki. Garmonchi yo'qmi guruhda? Shu Toshoyni ko'rsatuviga 3-chi savoliga qo'ymoqchiman. Garmonni. Garmonni. Bu ham eski necha yil oldingi garmon bu. Vau! Guruhingizda garmon chaladigan yo'q-a? Yo'q. Mana endi bo'ladi. Agar siz hozir chob bersangiz, ko'ramiz, o'ylab ko'ramiz. Qani choling-chi, qani bitta qo'shiq aytamiz. Parpe mediar karema devana jaya tode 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 divana dam dam da la la dam dam ha dam dam da la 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 yomon to'g'risini aytsam o'rganishim kerak lekin zo'r eksponat bu necha yillik bu garmon buni bilasizmi shu biz meni o'sha oldingi administratorim tashab ketgan U necha yilgi deb tashab ketgan. Unga ham 20 yil bo'ldi tashab ketganiga, bilasizmi? Endi bitchini kanalda Toshoyni ko'rsatuvdi, Mavludaxon Asalxo'jayeva. 3-chi savolga mana shu antiqa bo'lgan eksponatni o'yinga qo'ymoqchilar. Yutkazib qo'ysiz, lekin Mavluda opa, rasmni kuni keladi. Mayli, ko'ramiz qani. Ko'ramiz. Savol e'lon qiling. Qiling. Savol quyidagicha. Bu narsa sizga tegishli, ammo undan boshqalar sizga qaraganda ko'proq foydalanishadi. Bu nima? Menga tegishli narsa. Sizga tegishli. Lekin boshqalar sizdan ko'proq foydalanishadi. Aynan mana shu narsada. Nima ekan u? Menga tegishli narsa. Nima ekan? Nima bo'lishi mumkin? Bo'ldi bir. Garmonmikan? Yo'q. Menga tegishli narsadan foydalanadi. Ko'pchilik. Sizga tegishli bo'lgan narsa, bugungi suhbatimizda siz mana shu narsadan foydalanmadingiz. Lekin bu narsa sizga tegishli. Bu birinchi yordamim sizga. Menga tegishli narsadan boshqalar foydalanadi. Ko'proq. Ko'proq. Bu Oylay, menga tegishli narsa ko'proq. Juda ham hayajonlanib ketyapman. Tomoshabin do'stlar sababi garmon eng zo'r eksponat bo'ladi bizni muzey uchun. Siz nima qanaqa qilib foydalandingiz? Bu ushlab ko'radigan narsa emas, sizga tegishli bo'lgan narsani men bir necha bor e'lon qildim, takrorladim, xalqqa yuzlandim. Mana shu sizga tegishli bo'lgan narsa bilan masalan, menga tegishli bo'lgan narsadan siz yoki meni yaqinlarim ko'proq foydalanishadi. O'zimga nisbatan Siz ham xuddi shu yo'lda bu narsadan ko'p foydalanmaysiz. Lekin ko'pchilik foydalanadi. Opa-singillaringiz, jigarlaringiz, aka-ukalaringiz, qo'ni-qo'shnilar hattoki foydalanishadi. Sizdan so'rab o'tirmasdan foydalanishadi. Mahalladagilar, qo'ni-qo'shnilar, begonalar sizni tanisa tanimasa foydalanadiganlar. Hattoki muxlislaringiz ham foydalanishadi. Shu muxlislarni sizdan o'sha mana shu narsadan foydalanishgani balkim sizga yoqadi. Menga nima muxlislarim menga yoqqani qarsak chalib olqishlasa meni nima qilsa menga yoqadi boshqa foydalanishadi men deydi Mavluda Asalxo'jayevani dugonasiman lekin bu narsa sizga tegishli bu qanaqa emasmi nima deydi bu mansab yo'q xo'sh
Mansab, yana? Yana. Yana? Obro, e'tibor. Obro, keyin. Aha. Mashhurlik. Qadim. Topolmayapman anaqasi. Qadim zamonlarda juda ham ko'p garmonchilar o'tishgan. Lekin hozirgi kunga kelib 21-asrda ko'pchilik garmondan foydalanmayapti. Yaqin kunlarda Botir Garmon degan bir ijodkor chiqib qolsa, hayron bo'lmaysizlar. Mana stil tomosha qiling. Mana shu narsa sizning keligi haqida, hattoki hujjat ham bor. Hattoki rasmiy hujjat ham bor. Ismingiz ma'nosini bilasizmi? Ma'nosini bilaman. Mavlud oyida tug'ilganman. Ha, mavlud oyida siz tavallud topgansiz. Aha. Shuning uchun mavlud. Mavluda qo'yilgan. Ismingizni kim qo'ygan? Otam. Oyjoningiz bilan. Oyjon bilan kelishib qo'ygan. Yo'q, ismmi yo? Ismingiz o'zingizga yoqadimi yo boshqa ism bo'lganda masalan, mana Gulli yoki Mohigul. Ismim yoqadi. Mavluda pa, men siz biroz chalg'itishga harakat qildim. Juda ham ko'p variantlarni o'ylab ko'rdingiz. Endi baribir bizga qat'iy bir javob e'lon qilishingiz kerak. Mana o'ylab ko'ying o'zingiz. Bu narsa sizga tegishli, lekin ko'pchilik bundan unumli foydalanishadi. Bu menga tegishli narsadan kim menga mendagi narsadan foydalanadi? Men narsamdan. Hayron bo'lyapman. Otimi, familiyamimi, yo ismimmi yoki hozir mana e'lon qilib chiqqan variantlar orasida to'g'ri javob bor. Qaysi biri? Qaysi biri? Garmon. Qaysi biri? Mo'ldimi? Qaysi ekan? Obro. Obro. Jonimiz obro. Siz obro haqida xat hujjatingiz bormi? Yo'q. Bo'ldi. Meni e'lon qildimi? Otim meni, ismim. Ismingiz? Ism? Ism? Meni ismim, otim, familiyam. Bo'ldi, o'zgartirmaymiz. Yo'q. Javob qat'iy. Qat'iy. Garmon. Garmon. Rozisiz. Yaxshi. Aziz sevgili tomoshabin do'stlar, Toshoyna ko'rsatuv NTT telekanalida davom etmoqda va bugungi qahramonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Xonasal Xo'jayeva 3-chi savolga juda qiynalib, yana noto'g'ri javob e'lon qildilar. Nega noto'g'ri bo'ladi? Desam, noto'g'ri bo'ladi. Javobingiz to'g'ri. Ura! Tabriklaymiz. Bundan bir necha daqiqa qo'lga kiritgan 20 yil oldin chizilgan rasmingizga qarab garmushka chalib sizni eslamoqchi edim, nasib qilmadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi niyat qilgan ekansiz. Chunki men buni siz hali choldingiz garmon. Shunda bunday qo'llaringiz ketdi-da, o'xshab ketdi. Ashinga yoqdimi? Yoqdi. Shuning uchun shu garmonni suratni yonida cholib o'tirishingizga roziman. Garmonni berasiz? Beraman. Muzeyga. Muzeyga beraman. Yo'q. Mendan sovg'a. Endi uni cholishni o'rganing. Bir kun emas, bir kun nima qilaman? Boraman muzeyga, borib cholib beraman. Keyin. Xo'sh, menga juda ham yoqdi. Choling yaratdi. Aziz teletomoshabin do'stlar, NTT telekanalda Toshoyna ko'rsatuviga muzeyga Mavludaxon Asalxo'jayeva mana shu antiqa bo'lgan bir necha yillik garmonni berishga. Lekin o'rganasiz. Rozi bo'ldilar. O'rganasiz, men muzeyga boraman. Ko'rsatuvimiz qonun qoidasiga binoan sovg'alarni topshirish vaqti keldi. Ammo ularda siz berilgan 3-ta savoldan 2-tasiga to'g'ri va aniq javob e'lon qildingiz, shuning uchun sizga 2-ta sovg'a topshiramiz. Birinchi sovg'a mana bu qutida hamkorimiz tomonidan 3-chi savolga to'g'ri va aniq javob e'lon qilganingiz uchun topshiramiz. NTT telekanaldan hamkorlarimizdan antiqa sovg'a. Aynan ijodkor uchun kerak bo'ladigan kofe maydalaydigan uyda kofe qantlarni ham maydalasangiz bo'ladi, guruchlarni maydalasangiz bo'ladi. Rahmat. Bu hali hammasi emas, endi yana 2-ta sovg'amiz bor. Ha. Bu sovg'ani siz tanlashingiz kerak. Sababi yana bitta to'g'ri, birinchi savolga to'g'ri javob e'lon qildingiz-ku. Qaysi qutini tanlaymiz? Buni. Mana shu sovg'a. Demak, aziz teletomoshabin do'stlar, Mavluda Xonasal Xo'jayeva birinchi savolga to'g'ri va aniq javob berganliklari uchun NTT telekanaldan Toshoyni ko'rsatuvdan esdalik uchun antiqa mana bu sovg'ani topshiramiz. Bu sovg'a nimaligini bilasizmi? Yo'q. Bilmaysiz. Nima bo'lishi mumkin? Yo'q. Nima bu? Bu hali xamir qiladigan deb o'ylayapsizmi? Ha. Yo'q, noto'g'ri. Bu boshni massaj qilasiz mana bundan qilib. Hali to'ylardan, xizmatlardan kelganingizda. Vau! Umuman antiqa bo'lgan bir. Rahmat, rahmat. Yangicha yo'nalishda ixtiro qilingan sovg'a. Rahmat. Uchinchi sovg'a qiziqtirmayaptimi siz? Bilmadim, qiziqtiryaptimi?
O sovg'a olish yaxshi ko'rasizmi? Sovg'a berish yaxshi ko'rasizmi? Sovg'a olishni yaxshi ko'raman, lekin menga kam sovg'a berishadi nimagadir. Mana biz keldik, yaxshi niyatda. Siz boshlab berdingiz. Yaxshi niyatda. 3-chi sovg'a. Ha. Buni afsus bera olmaymiz, mo'lda ko'rsatuvimizdan o'zgarcha qonun qoidasi bor, sababi siz agarda 2-chi savolga ham to'g'ri javob e'lon qilganingizda, bu sovg'ani sizga qoldirardik. Mayli, rahmat. Shunga ham rahmat. Katta rahmat. Yoqdimi? Juda ham yoqdi. Bu hali hammasi emas. Sizga yana hamkorlarimiz tomonidan taqdim etilgan sovg'alar bor. Ruxsat etsangiz, mana shu sovg'alarni ham topshiramiz. Mayli. Hamoluda biz sizga hamkorlarimiz tomonidan taqdim etilgan mana shu sovg'alarni qabul qilasiz. Istiqlol savdo belgisidan STS va klassik qora va ko'k choylari, Green Wall savdo belgisidan bonus va fruitel sharbatlari va doimiy hamkorimiz Nusi savdo belgisidan shirinliklar, pechenyelar, qandolat mahsulotlari, bularni barchasi sizga, xonadoningizga, farzandlaringizga, nabiralaringiz uchun. Rahmat, katta rahmat. Ikki og'iz chiroyli niyat yurtdoshlarimizga, umuman mana bahoriy kunda, mana shunaqa go'zal kunda qo'shiq sevar yurtdoshlarimizga, sizni muxlislaringizga chiroyli niyatlaringiz. Endi yurtdoshlarimga har doim shu yurtimizda shunaqa tinchlik bo'lsin, bayram bo'lsin, osmonimiz faqat tiniq bo'lsin. Mana muxlislarimiz bizni qo'shiqlarimizni eshitib juda ham xursand bo'lib yursin. Men ularni juda ham sog'indim. Men ularga juda ham katta rahmat aytaman va sizlarga ham katta rahmat aytaman. Salomat bo'ling. Doim yosharib, ochilib, sochilib yuring. Rahmat. Biz esa bugungi ko'rsatuvimiz qahramonni xonadondan qo'lga kiritilgan eksponatlarni olib muzeyga yo'l olamiz. Aziz tomoshabin do'stlar, Toshoyna ko'rsatuv muzeyiga bugun yana omadimiz chopib ikkita eksponatni olib keldik va bugundan e'tiboran ushbu eksponatlar bizning muzeyimizdan o'z o'rnini egallaydigan bo'ldi. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib borasi bir haftadan so'ng sog'lik salomatlikda NTT telekanalida ko'rishguncha bahoriy kayfiyat sizni tark etmasin, yaqinlashib kelayotgan Navro'zi olam barchamizga muborak bo'lsin.